Voy, voqliroq etmabsanlar-da. No, suv ko'pisdi, bu narsani bundan ko'tarib kelmaysanmi-san? Voy, o'rtoq, voqliroq etolmaysanmi bu narsani? Ha? Mana miyang yo'q o'zingni mehmonga kelganda olib kelaman. Etorish kerak-da. Joni kutib qolmadingmi? Valaka, bir o'zingizdan bilib, gulam olib kelmaysiz-a. Voy, etmabsan-da, olib kelardim, jon. Voy, gul yoqtirarmi deysan? Voy, etish kerak-da menga. Vali, mashinani kalta ber, suv olib kelay o'zim. Voy, o'rtoq, voqliroq etolmaysan, bugun avtobusda kelman. Voy, mashinani tashlab avtobusda kelmayman. Avtobus yurgim kelib qoldi bugun. Voy, yomon bo'pti-da. Mana telefon qilaman o'zim. Alo, Valaka, bugun to'yimiz-a, sizda kelyapsizmi? Voy, voqliroq etmaysanmi? Bugun to'yimmi-da? Etib qo'yish kerak-da buni. Uydagilarim yig'ilib kutib o'tirishibdi. Ertaga qilsak bo'ladimi? Ertaga ko'chiringlar. Hozir bugun vaqt yo'q-da sal. So, davay.